Dizel mashina obunachilari, bizni kuzatib boradigan do'stlarimiz, assalomu alaykum. Hammalaringizga Allohim nur bo'lsin, xitoyliklar musulmon bo'lsin. Changtepaga kelganmiz, Oqqo'rg'on tarafga. Bu yerda Nurulla domla akamiz bor, bizni ko'rayotgan bo'lsa, salom. Rustam aka, hammalaringizga assalomu alaykum. Muhammad Murod akam bizni chaqirdi, xudo xohlasa, ixlos qilib chaqirdi akam. Izzat akamni maslahatlari bilan birga, nasib qilsa, xudo xohlasa, texnikalarni ko'rishga kelganmiz. DAFlarni diagnostikalarini qildik. Allohim qodir qilgancha, biza bilasiz, injektorchimiz, diagnostikachi emasmiz, lekin apparatimiz bor, ko'rib berdik. Ayblari nasib qilsa aniq bo'ldi. Xudo xohlasa, Allohim qodir qilgancha xizmatini qilib beramiz. Akajon, bu manlarda nima bo'lyapti? Biz obunachilarimizga ham qiziq, ikkita maningizni ham shuni aytib qo'ysangiz, akajon, xursand bo'lardik. Aka, bunda bo'g'ilish bor. Ketayotgan joyida o'zini o'zi yuki bilan bo'g'ilyapti. Oldingidaqa tortmayapti. Расход ko'paygan. Расход ko'paygan. O'shanga sizlarni ishonib, sizlarni chaqirdik, xudo Bo'ldi, xohlasa. akajon. Naryoqdagi 886ni ham hozir полный tekshiramiz. Xudo xohlasa. Remont qilib, akajon, Alloh qodir qilgancha, injektordan bo'ladigan bo'lsa, injektordan deymiz. Qolgan joylarni ko'rib, sizga полный отчет ini, obunachilarimizga отчет ini, результат ini aytamiz. Bitta yordamingiz kerak, iltimos bor, akajon. Avvalambor umringiz uzoq bo'lsin. O'sha yordam, keyin filtrda originalini o'sha Somon bozorida Akram aka, Azam aka ukalar bor. Original sotadi. Biz ularda доля da emasmiz, akajon. Biza filtrni originalini qo'ying deganimiz sababi uncha muncha suv мусор ham ishlab qoladi. O'zimizni o'ylab aytamiz. Birinchi очередь, chunki bizga sizga remont qilib bergandan keyin qancha ishlasa, qancha ko'p ishlasa, shuncha yaxshi. И yana bitta narsani aytaman, akajon, mana hozir video ham yerda ko'rib qolasiz. Injektor qilganimizga bir oy garantiya beramiz. Именно shu MAN Yevro 6laringizga original запчасть qo'yamiz. Xitoyda original, u Germaniyada yozilgan bo'ladi, Xitoyda originalini qo'yamiz. Bir oy ichida 31 kuni ham qo'pol bo'lsa ham, 35 kuni ham ketsa, bir marta hamma narsalarni noldan almashtirib beramiz, akajon, garantiya tugadimiz. Akajon, Aka, bizni mashinada professional qo'yilmaydi, xudo xohlasa. Bo'ldi, Hammasi xudo original xohlasa. narsa, Addi shu. Солярка ga sizga ishondik. Солярка. Солярка ni suvini qo'ysangiz bittasi bo'ladi. Солярка ham javobi, yetkazib berishmaymiz, xudo xohlasa. Jigarlar, hammalaringizga oq yo'l tilab qolamiz. Oilaviy sog'lik, buyog'i bo'laveradi.